Saylov kampaniyasi davrida haftaning har juma kuni debat holda partiyalarning o'zaro sog'lom raqobat olib borishi, jonli muloqotlarga kirishishi an'anaga aylandi. Bu galgi muloqotning kun tartibida iqtisodiyot va tadbirkorlik masalalari bo'ldi. Jarayonlardan muxbirimiz xabar qiladi. Poytaxt markazidagi saylov ko'chasi muhim siyosiy jarayonga qisqa fursat qoldi. Endi har bir partiya o'z pozitsiyasini, tashabbusini, faolligini ko'rsatish vaqti yetib keldi. Bir tarafdan va'da emas, natija deya jar solayotgan UZDPning faollari ko'chani to'ldirib o'tib ketsa, ikkinchi tomondan adolatli jamiyatni birgalikda quramiz degan adolatchilarning ovozi yangraydi. Ijtimoiy davlat tamoyilini ilgari surayotgan xalq demokratlari, qadriyatlarga tayangan taraqqiyot sari odimlayotgan milliy tiklanishchilar. Yashillikka ekologik barqarorlik tomon undayotgan ekopartiya faollari. Bu rivojlanish yo'ldan borayotgan yangi O'zbekistonda ochiqlik sari navbatdagi qadam bo'lishi mumkin. Siyosiy partiyalarning xalqaro demokratik standartlar asosidagi jonli muloqotlari, debatlarning ommaviy axborot vositalari orqali to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatilayotgani saylovoldi targ'ibot va tashviqot ishlarining naqadar ochiqligi, oshkoraligini yaqqol namoyon etyapti. Muhokama qilinayotgan mavzular ham rang-barang, aholining barcha qatlami uchun muhim, shu bilan birga aniq, sodda va tushunarli. Debat holda har juma kuni jonli efirga uzatilayotgan teledebatlar keng jamoatchilik vakillarida juda katta qiziqish uyg'otyapti. Chunki bu yerda har bir siyosiy partiya o'z saylovoldi dasturini himoya qiladi. Kerak bo'lsa, sog'lom raqobat muhitida bir-biri bilan kurashyapti, bahslashyapti. Eng muhimi, bu yerda xalqimiz bilan jonli muloqot tashkil etilgan. Ko'tarilayotgan mavzular ham o'ta dolzarb va qiziqarli. Masalan, bugun teledebatda iqtisodiyot va tadbirkorlik masalasiga jiddiy e'tibor qaratildi. Qarang, bugungi aholini nima qiziqtiradi? Bozor munosabatlarida iqtisod qiziqtiradi va bugungi debatda aynan iqtisodiyot va tadbirkorlik sohasida har bir partiya o'zini dasturdan kelib chiqib shunaqangi savollarga javob berishyaptiki, uni eshitib turib har bir oddiygina, hattoki bilasizmi, nogironlardan kelgan savollar bor va ular tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa yoki bo'lmasin boshqasi milliy yosh bolalarimiz uchun kitobxonlik haqida savollar berar ekan, mana shu partiyalar shunaqangi bahslarni olib borishyaptiki, men o'ylaymanki bugun bu debatni kuzatayotgan saylovchilar albatta 27 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan saylov jarayonida befarq bo'lishmaydi. Chunki bugun O'zbekistonni nafaqat bizni o'zimizni mamlakatimizda bu keng tarqatyapti, balki bugun bizni vatandoshlarimiz ham ushbu debatlarni o'sha davlatlarda xorijda ham kuzatadi. Chunki bemalol ayta olamiz, bugun surda tarjimonlar bilan birgalikda, bugun dunyo bo'ylab telekanallar orqali biz kuni kechagina rivojlangan davlatlarda shu jarayonlarni kuzatib qachon bizda bo'ladi deb orzu qilgan bo'lsak, bugun amalga oshayotganini o'zim guvohi bo'lib turganimda juda ham xursandman. Har bir siyosiy partiya vakili o'z saylovoldi dasturida ilgari surilgan tashabbuslarning hayotiy zarurati, kerak bo'lsa ijro mexanizmi bo'yicha bahs munozaraga kirishdi. Sizlardan farqli jihati shundaki, noqulay yer bu o'zi nima? Noqulay yer tasavvur qiling, yer maydoningizni orqa tomonida sizda yer bor, lekin u yer maydon sifatida foydalanmaysiz, chunki qurilish qila olmaysiz. Ekin tekin yerlarni ekish uchun u noqulay hisoblanadi. Lekin unga ishlov berilsa, kelgusida uni ko'kalamzolashtirish imkoniyati bor. Mana shuni huquqiy asosini yaratib bermoqchimiz biz. Shuning uchun biz taklif etyapmiz. Ularni xususiy sektorlardagi ish beruvchilarni rag'batlantirish va uni qonuniy erkinlashtirishni taklif etyapmiz. Ularni qonuniyat qonunda ularni huquqiy manfaatlarini himoya qilishi, ishlab chiqaruvchiga bog'liq bo'lmagan logistika xarajatlari oshib ketdi. Bunda nima qilish kerak? Bunda ham davlat ma'lum bir ma'noda qo'llab-quvvatlash kerak. Asosiy kalit shunaqaki, mana shu subsidiyalarni o'z paytida kirali miqdorda va samarali qilib berish. Ana shunda bundan faqatgina xalq manfaat ko'radi. Aytishimiz kerakki, qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish uchun maydonlarimiz bugun 4,5 million gektar tashkil qiladi, lekin cho'llangan hududlarimiz undan 5 barobar katta. Va bizni taklifimiz ana shu qishloq xo'jalik maydonlaridan unumli foydalanish. Misol qilib aytganda, bugungi kunda 50 dan yuqori davlatda shu soliq turi mavjud. Bu ertangi kunda bizni byudjetimizni yuksaltirishda insonni faoliyati juda yuqori turadi. Biz insonni salomatligini byudjetdan ham, iqtisoddan ham birinchi o'ringa olib chiqyapmiz. Maqsadimiz shu aslida. Yana bir jihat, ko'tarilayotgan muammolarning yechimi yuzasidan aniq takliflar o'rtaga tashlandi. Aslida saylov g'oyalar jangi. Bunda eng kuchli asosga ega, bugungi kun uchun muhim bo'lgan g'oyalar yutib chiqish kerak. Xo'sh, partiya vakillari kelgusi 5 yillikdagi taraqqiyotimiz uchun nimalarni va'da qilishmoqda? Biz jonli debatlarni kuzatib boramiz.